Yo'l harakati qoidalari 29 bob, 186 band, 4 ta ilova va 77 ta atamdan iborat. Yo'l harakati qoidalari 7 guruhli yo'l belgisi va 2 ta yo'l chiziqlaridan iborat. 7 guruhli yo'l belgisi bularga qaysilar kiradi? Birinchisi ogohlantiruvchi belgilar, ikkinchisi imtiyoz belgilari, uchinchisi taqiqlovchi belgilar, to'rtinchisi buyuruvchi belgilar, beshinchisi axborot ishora belgilari, oltinchisi servis belgilar va yettinchisi qo'shimcha axborot belgilari hisoblanadi. Vaqtinchalik yo'l harakati belgilari esa sariq rangda bo'ladi. Yo'l chiziqlari esa ikkita bo'lib, bular birinchisi yotiq chiziqlar, ikkinchisi tik chiziqlar hisoblanadi. Keyingisi yo'l harakati qoidalarida ishlatiladigan metrlar. Birinchisi 0.3-0.5 metr bu yuk avtomobilining ko'zib qismidagi o'rindig'ining balandligi shuncha santimetr hisoblanadi, ya'ni 0.3-0.5 metr hisoblanadi. Keyingisi uning suyanchiq qismi esa bortdagi suyanchiq qismi esa 130 santimetrdan kam bo'lmasligi kerak. 0.4 metr esa yengil avtomobillarning ustida qo'yilgan yukning yon tomonga chiqib turishi 0.4 metrdan oshmasligi kerak. Keyingisi 0.5 metr yengil avtomobillar ustida qo'yilgan yukning old va orqa tomonga chiqib turishi 0.5 metrdan oshmasligi kerak. Yengillarmi yukdan? Yengil avtomobillar 0.5 metrdan oshmasligi kerak. Keyingisi to'rtinchisi esa yengil avtomobillarning ustida qo'yilgan yukning 1 metrdan oshmasligi kerak. 1 metrdan oshmasligi kerak. Bundan tashqari qo'shimcha yana 1 metrimiz bor. Bu avtomobillar to'xtash chizig'i joyiga kelganda 1 metr masofadan oldinroq to'xtash kerak bo'ladi. Svetofor oldidagi shu chiziqlarga to'xtash kerak bo'ladi. Keyingisi 2 metr hisoblanadi. 2 metr bu yuk avtomobillar ustidagi yukning old va orqa tomonga chiqib turishi 2 metrdan oshib ketmasligi kerak. Enniga nisbatan esa umumiy yukning uzunligi, kengligi esa 2.5 metrdan oshib ketmasligi kerak hisoblanadi. Keyingisi esa mana bu 2.5 bilan 3 metr oralig'i bor. Bu sidirg'a chizig'i bilan avtomobil o'rtasidagi masofa 2.5 yoki 3 metr bo'lishi kerak bo'ladi. Keyingisi esa shu metrlarga 4 metr yuk mashinasi ustidagi yuk bilan umumiy balandligi yo'l sathidan to umumiy balandligigacha bo'lgan masofasi 4 metrdan oshmasligi kerak. 5 metr hisoblanadi. Bu temir yo'lda 5 metr qolganda to'xtash kerak. Agar shlagbaum bo'lmasa, temir yo'lgacha bo'lgan masofada haydovchi 10 metr qolganda to'xtash kerak bo'ladi. To'g'ri. Keyingisi 5 metrda aytgan bo'lsak, 10 metrlar boshlanadi. 10 metrlar qaysi desa, birinchisi piyodalar o'tish joyiga haydovchi kelganda 10 metr masofa qolganda to'xtash kerak bo'ladi. Agar o'tib to'xtaydigan bo'lsa, 1 metr o'tgandan keyin to'xtash kerak bo'ladi. Yana bittasi bu xuddi shuningdek velosipedlar o'tish yo'lagida haydovchi 10 metr ichida to'xtab turishi mumkin emas, yo 10 metr oldin to'xtash kerak bo'ladi yoki o'tib ketgandan keyin to'xtashi kerak bo'ladi. O'sha 10 metr bitta velosipedga, bitta piyodaga keladi-da. Piyoda o'tish joyiga keladi. Shunday bo'ladi. Keyingisi esa mana bu tirkamasi ulanadigan, shatakka olinadigan mashinalarda qattiq ulagich bo'lsa, bu 4 metr bo'lishi kerak. Agar egiluvchan ulagich bilan ulaydigan bo'lsa, bu 4-6 metrni tashkil qilish kerak bo'ladi. To'g'ri. Yakka tartibdagi mashinaning umumiy uzunligi, eng uzuni 12 metrgacha bo'lishi kerak bo'ladi. To'g'ri. Keyingisi esa 15 metr hisoblanadi. 15 metr bu qachon ishlatiladi desa, bekatlarga yetmasi to'xtash yoki to'xtab turish 15 metr yoki o'tib turib ham xuddi shuncha 15 metrdan keyin to'xtash yoki to'xtab turish mumkin. Lekin odam olib tushirmoqchi bo'lsa, bemalol unda bir to'xtab tushirib olib ketish mumkin bo'ladi. Faqat belgilangan narsadan asossiz bo'lmaganda. Belgilangan narsa bo'lmasa, ya'ni avtobuslarga mumkin bo'ladi lekin yoki taksi haydovchilariga. To'g'ri. Keyingisi esa bu 20 metr tashkil qiladi. 20 metr qachon ishlatiladi desa, birinchisi mana bu holatda ishlatiladi, ya'ni tirkamasi bo'lgan transport vositalari umumiy uzunligi 20 metrgacha bo'lishi kerak. Ikkinchisi shatakka olingan mashinalarning ikkalasining umumiy uzunligi 20 metrdan oshmasligi kerak. Uchinchisi esa soat tezliklariga nisbatan ishlatiladi. 1 sekundda bosib o'tilgan masofa 72 km/soat tezlikda bo'lsa, bu 20 metr tashkil qiladi. To'g'ri. 90 km/soat tezlikda bo'lsa, bu 25 metr tashkil qiladi.
108 km/soat tezlikda bo'lsa, bu 30 metrni tashkil qiladi. To'g'ri. Keyingisi esa bu 30 metr masofa bo'lib, 30 metr masofa qachon ishlatiladi desa, mana bu chorraha, ya'ni kesishmalarda avtomobil haydovchilarining yetmasdan yoki 30 metr o'tib to'xtashi, to'xtatib turishi mumkin. Lekin o'sha 30 metr ishiga to'xtashi yoki to'xtatish taqiqlanadi. To'g'ri. Keyingisi esa bu 50 metr hisoblanadi. 50 metr. Yana bitta 30 misqolli. Qayrilib olish joylariga yetmasdan va o'tib to'xtash va to'xtatib turish taqiqlanadi. O'sha qayrilib olish joylariga nisbatan. Keyingisi esa 50 metr hisoblanadi. 50 metr qachon ishlatiladi? Temir yo'l kesishmasiga yetmasdan yoki o'tib 50 metrdan keyin to'xtash mumkin, lekin 50 metrgacha to'xtash yoki to'xtatib turish taqiqlanadi. To'g'ri. Keyingisi esa bu 100 metrni tashkil qiladi. 100 metr qachon desa, ko'rinmaslik holati bo'lganda avtomobilni quvib o'tish, loqal 100 metr atrofidan temir yo'l kesishmasiga yaqinlashib qolganda yoki qiyalikka chiqishda, tushishda yetarli ko'rinmaslik, yetarli ko'rinmaslikda ko'rinmaslik holatda taqiqlanadi shu narsa. Keyingisi esa 150 metr hisoblanadi. Bu qachon desa, haydovchining ro'parasidan kelayotgan avtomobil egasining ko'zi tunda qamashganda, taksi haydovchisi yoki o'sha haydovchining o'zi avtomobil faralarini almashtirishi, dalildan izohdan yaqinligi o'zgartirish kerak bo'ladi. O'sha 150. 150 metr. To'g'ri. 300 metr hisoblanadi. 300 metr qachon ishlatiladi desa, 300 metr yetarli ko'rinmaslik sharoiti deyiladi. Ya'ni kunning hashra vaqtida bu qor yog'ishi, yomg'ir yog'ishi, tuman tushgan holatlarda bu yetarli ko'rinmaslik holat deyiladi. Bunday holatda haydovchi tumanga foydalanishga ruxsat etiladi. To'g'ri. Shu hamma ana tezga tushayotgan savollarni, metrlarni aytdingiz, savollarni aytdingiz. O'sha metrdan boshqa metrlar tushadi. Siz chalg'imasligingiz uchun, erta tezga aniq javob berishingiz uchun shularni ko'rganingizni birdan belgilaysiz. Rahmat sizga. Endi keyingi darsimizda davom ettiramiz.